Assalomu alaykum, aziz vatandoshlarim, qadrli yurtdoshlarim. Qanday, sog'u salomatmisizlar? Kirib kelgan ro'zai Ramazonlaringiz bilan chin qalbimdan qutlayman. Ro'zalarni qiynalmasdan boshlab tutishni boshlab oldinglarmi? Sizlarga ikkita uchta yozgan she'rlarim bor. Shuni o'qib bermoqchiman. O'lmaslikni bormi chorasi degan buni sarlavhasi. Hech kim bo'lmas dunyoga ustun. Bu dunyoda kim bag'ri butun, hayotimiz gohida tugun. Yashab qolay dema sen bugun, hovliqmagin sen ojiz banda. Sog'lom aql bu jonu tanda, bir kun keturmiz biz kafanda. O'lmaslikni bormi chorasi, yo so'lmaslik bormi chorasi? Davru davron o'tadi karvon, har kimnida hisob kutadi. Qorong'u yo'l yoritmoq uchun kim sengada chiroq tutadi? So'nmaslikni bormi chorasi, o'lmaslikni bormi chorasi? Kirma shoshib egri yo'llarga, ehsonlar qil Xudo yo'llariga. Tushib qolma yomon qo'llarga, jon olmoqqa kelsa Azroil. Qutulmoqni bormi chorasi, o'lmaslikni bormi chorasi? Do'st deganing bo'lsa-da dushman, attang qilib so'ng yema pushmon. Ibodat qil, ibodat ummon, gumon qilma, gumon bu yomon. Ajal kelsa bormi chorasi, o'lmaslikni bormi chorasi? O'ylamayin qo'ydik o'limni, to'xtatmadik hatto kulishni. Eslataymi kafan kiyishni, yo o'rgandik harom yeyishni. Kiymaslikni bormi chorasi, o'lmaslikni bormi chorasi? Ketajakmiz ko'zlardan parda, ko'rajaksan kim qayerlarda. Kiradurmiz qaro yerlarga, kirmaslikka bormi chorasi, ketmaslikka bormi chorasi? Yo uyoqda yo'qdir porasi. Munkar nakir kelar boshingga, Robbing kim deb der qari yoshingga. Bosh qo'yursan yo yer toshiga, mo'min javob berar albat. Bermaslikka bormi chorasi, berolmaysan unda porasi. Endi sizlarga yana bitta ro'za tutmoqqa shaymiz degan she'rimni o'qib beraman. Qalblarimiz pok qilib, ko'ngillarni oq qilib, chala ishlar bitirib, ro'za tutmoqqa shaymiz, ro'za tutmoqqa shaymiz. Shirin so'z dilga joylab, jahlni mahkam bog'lab, o'zimizni avaylab, kim urushsa hay-haylab, ro'za tutmoqqa shaymiz, ro'za tutmoqqa shaymiz. Dildan g'arazlik quvib, hamma joylarni yuvib, tasbehlarni o'girib, ro'za tutmoqqa shaymiz, ro'za tutmoqqa shaymiz. Ro'zayu Ramazonda duolar ham ijobat, Tangrim ber deb shijoat, ro'za tutmoqqa shaymiz, ro'za tutmoqqa shaymiz. Tanu jonim sog' qil deb, ko'ngillarni bir bog' qil deb, Xudo sabr bergin deb, ro'za tutmoqqa shaymiz, ro'za tutmoqqa shaymiz. Tabarrukdir bu oylar, kimlardir yillab poylar. Uyda ichib choylar, Ro'za tutmoqqa shaymiz, ro'za tutmoqqa shaymiz. Qilib har dam ibodat, duo qilsang ijobat, Xudo rizq berar albat. Ro'za tutmoqqa shaymiz, ro'za tutmoqqa shaymiz. Xato qilma, ey mo'min, sabr so'ra, qil omin, omin. Duo qil ochib qo'ling, ro'za tutmoqqa shaymiz, ro'za tutmoqqa shaymiz. Ko'tarsa gar sog'lig'ing, tutmoq bo'lsa imkoning, sog' bo'lsa-da tan joning, ro'za tutmoqqa shaytur, ro'za tutmoqqa shaytur. Mo'min Umurzoq, 2026 2-oy 14-число da yozildi bu she'r. Endi sizlarga yana bitta she'rimni yozganimni aytib beraman. "Ulug' deb bil" deb nomi buni. Bolangdan sen ko'ray desang, ota onangni rozi qil. Ota onang podshoh bilib, ularni sen ulug' deb bil. Ota yuzga tik boqma, to'g'ri yo'lingdan sen og'ma. Ular yoningga sen chorla, ularni sen ulug' deb bil. Ota ona duo qilur, gar kech qolsang kutib turur. Ular faqat sen deb yurur, ularni sen ulug' deb bil. Ota boshing silab derkan, ona boshing silab derkan, ota ro'zg'or g'amin yerkan. Baxtli bo'l der mening erkam, ota onang sen ta'zim qil. Aziz qilgin derlar boshin, halol yesin o'zin oshin, ulug' qilsin bolam yoshin. Sizlar mening baxt quyoshim, ularni sen ulug' deb bil. Ota onang nima qilsang, bolang hamki shuni qilgay. Ular agar ular xor qilsang, bolang o'ziga zor qilgay. Ajab ham azob ham g'amga tashlab seni, yurak bag'ringni qon qilgay. Sen bolangdan ko'ray desang, ota onang rozi qil. Ular oyog'ida jannat, sen ularni ulug' deb bil, hatto ularga ta'zim qil. Endi meni tinglab tomosha qilganlar murodi maqsadlariga yetsin. Xonadonlarida hamisha sog'lik salomatchilik bo'lsin. Yana video profillarim orqali ko'rishguncha xayr deb qolaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, aziz vatandoshlarim.